Kambag'al mashinistning o'g'li avtomobilni ixtiro qildi va butun dunyo aholisini g'ildiraklarga mindirdi. Mercedes-Benz tarixi. Salom do'stlar. O'ylaymanki, butun dunyoda Mercedes-Benz brendi eng taniqli avtomobil ishlab chiqaruvchilardan biri ekanligi hech kimga sir emas. Umuman olganda, bu nom avtomobil tushunchasi bilan bevosita bog'liq. Buni hech bo'lmaganda brendning tarixiy ahamiyati bilan oqlash mumkin. Axir, qariyb 135 yil avval nemis muhandisi Karl Benz benzin dvigatelli avtomobilga rasman patent olgan edi. U tarixdagi avtomobil tushunchasini kashf qilgan birinchi shaxs bo'lgan. Butun jahon avtomobil sanoati tarixining boshlanishi bo'lgan voqea 1886 yil 29 yanvarda sodir bo'ladi. Shu kundan boshlab Benz ismli oddiy innovator muhandisning 37435 raqamli patenti butun bir davrning boshlanishiga sabab bo'ldi. Albatta, ilk ixtiro avtomobilning zamonaviy qiyofasidan katta farq qilardi. Darhaqiqat, u noldan ishlab chiqqan dvigatelini 3 g'ildirakli velosipedga o'rnatgan. Lekin o'zingiz bilganingizdek, hamma narsa kichikdan boshlanadi. Mercedes-Benz ham bundan mustasno emasdi. Bugun biz sizga avtomobil afsonasi qanday paydo bo'lgani va Mercedes'ning boshqa avtomobillar orasida uzoq vaqt davomida qay yo'l bilan peshqadamlikni qo'ldan boy bermay kelishga muvaffaq bo'lgani haqida gapirib beramiz. Videoni boshlashdan avval Expert Media'ga obuna bo'lishni, izohlarda o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishni hamda roliklarimizga like bosishni unutmang. Bu qilayotgan mehnatimizni qadrlashingizni bildiradi. Yuqorida aytganimdek, rasman Mercedes-Benz 1886 yilda paydo bo'lgan. Ammo mashinani yaratish yo'li bundan ancha oldin, ya'ni 1871 yilda Karl va uning sherigi Mannheimda ustaxona ochganida boshlangan. Sinov va xato natijasida haqiqiy mo'jiza shunday kashf qilingan. Birinchi dvigatelning yaratilishiga erishish uchun bizning qahramonimiz uzoq yo'lni bosib o'tishi kerak edi. Karl Friedrich Benz 1844 yil 25 noyabrda Mühlburg deb atalgan joyda tug'ilgan. Hozirda Germaniyaning Karlsruhe shahrining bir qismi hisoblanadi. Karlning har qanday mexanizmga bo'lgan qiziqishi poyezd haydovchisi bo'lib ishlagan va bola 2 yoshligida poyezdning ochiq kabinasida sovuqdan vafot etgan otasi tufaylidir. Shuni aytish kerakki, ixtirochining bolaligi qiyinchiliksiz o'tmagan. Axir erini erta yo'qotib, Frau Benz yolg'iz qoldi. Ammo shu bilan birga umidsizlikka tushmadi va yolg'iz bola hech bo'lmaganda och qolmasligi hamda ta'lim olishi uchun ko'p mehnat qildi. Bola ta'lim olishda qiyinchiliklarga uchramadi. Ota-bobolari temirchi bo'lib ishlagani va anglaganingizdek, bu kasbning vakillari o'sha davrda ham hunarmand, ham dizayner, ham texnolog va ham muhandis hisoblangani sababli bu Karlga kelajagi haqida qaror qabul qilishga yordam berdi. Yoshligida yigit suratga olishga va osma soatlarni ta'mirlashga qiziqqan. Shunday qilib, u bolaligidanoq turli asboblarni qanday ishlatishni yaxshi bilgan. 15 yoshida Karl Karlsruhe grammatika maktabini tamomlagan. Keyin 1864 yil 9-iyulda 19 yoshida Politexnika institutining texnik mexanika fakultetini tugatadi. So'ng mashina sozlik zavodiga ishga kiradi. U o'z ishini yoqtirishiga qaramay, 2 yil mexanik bo'lib ishlagandan so'ng ishdan ketdi. O'shanda ham kashf qilish va dizaynni yaxshi ko'rardi. Ammo fabrikadagi ishda ijodkorlik yetishmasdi. Bolaligidan pulning qadrini bilgan Karl hech qachon og'ir mehnatdan qochmagan. Yana bir necha yil yigit Karlsruhedagi kichik korxonalarda, shuningdek bir vaqtning o'zida ta'mirlash ustaxonalari va qishloq xo'jaligi uskunalari ishlab chiqarish zavodlarida yarim kunlik ishlagan. Garchi muhandis yollanma ishchi sifatida astoydil ishlagan bo'lsa ham, uning boshida o'ziga tegishli narsani yaratish haqida fikrlar paydo bo'la boshlagan. Shunday qilib, 1871 yilda u do'sti August Ritter bilan birgalikda ilk kompaniyasiga asos soladi. Bu qurilish materiallarini yetkazib berish bilan shug'ullanadigan mexanik ustaxona edi. Boshqa har qanday tadbirkor singari Karl ham o'z biznesi orqali muvaffaqiyat qozonishni orzu qilgan. Ammo uning barcha urinishlariga qaramay, natija kutilganidek bo'lmadi. Buyurtmalar kam, pul esa undan-da kam va tez orada ustaxona egalari butunlay qarzga botib ketishdi. Ritter darhol kompaniyadan ketishini e'lon qildi. Bu kompaniyaning qulashini anglatardi.
Garchi Karl uni bu biznesdan voz kechmaslikka undagan bo'lsa ham, sherigi unga quloq solmadi. Shunday qilib, hech vaqosiz qolgan, hatto xona ijarasini to'lashga puli yo'q Karl xona vayron bo'ldi. Lekin shunga qaramay, u qilayotgan ishi qachondir foyda keltirishiga ishonardi. Axir uning miyasida ichki yonuv dvigatelini yaratish g'oyasi paydo bo'lgandida. O'zining kichik kompaniyasini saqlab qolish uchun Benz hatto o'sha paytda sevgan qizining otasi, ya'ni bo'lajak qaynotasi Karl Friedrich Ringerdan yordam so'rashga majbur bo'ladi. Kasbi duradgor, sodda, ammo moliyaviy nuqtai nazardan barqaror Karl Ringer yigitning iqtidorini yuqori baholadi. Shuningdek, uning maqsadliligi va tadbirkorligini ham. U Benzga katta miqdorda qarz beradi. Bu bir tomondan Karl Benzga August Ritterning kompaniyadagi ulushini sotib olish imkonini berdi. Ikkinchi tomondan Benzlar va Ringerlar o'rtasidagi munosabatlarni ancha mustahkamladi. 1872 yil 20-iyulda Karl Benz va Cecilia Bertha Ringer turmush qurishdi. Shunday qilib, Karl tomonidan olingan qarz kelinning sepi sifatida qabul qilindi. Biroz oldindan aytamanki, Karl va Bertha Benzning nikohi bir umr davom etgan ikki qalb muhabbatining eng yorqin namunasidir. Er-xotin 5 farzand ko'rdi. Bundan tashqari, Bertaning avtomobil yaratish tarixidagi rolini ortiqcha baholash qiyin. Bir necha marta Karlning kompaniyasi halokat yoqasiga yaqinlashganda, Bertha doimo yordamga oshiqqan. U nafaqat ma'naviy, balki amaliy jihatdan ham yordam bergan. Bundan tashqari, Bertha eridan beruxsat ilk mashinani ajoyib tarzda reklama qilgani haqida juda qiziq voqea ham bor. Ammo bu haqida biroz keyinroq gaplashamiz. Mexanik ustaxonani o'z nazoratiga olgan Karl Benz ichki yonuv dvigatellarini ishlab chiqishni boshladi. Benz qishloq xo'jaligi va sanoatda foydalanish uchun motorlarni sotishni rejalashtirgan. Ammo dvigatelning rivojlanishi bilan parallel ravishda u boshqa g'oya ustida ham ishlardi. U o'zi yurar aravachalarni ixtiro qilishni istardi. Birinchi dvigatelni ishlab chiqish 6 yildan ortiq davom etdi. Karl Benz 1878 yil 31 dekabrda 2 taktli benzin dvigatelga patent oldi. Bu birinchi yutuq edi. Keyingi 3 yil ichida u akkumulyatordan quvvat olib o't oldirish tizimi, o't oldirish svechalari, akselerator, karburator, dvigatelni suv orqali sovutish tizimi va biroz keyinroq stepleniyali uzatmalar qutisi kabi hozirga qadar ishlatiladigan narsalarni patentladi. Karl loyihalash va yaratish bilan shug'ullanar ekan, ustaxona qishloq xo'jaligi texnikasi va ot aravalarini ta'mirlash orqali Benz faoliyati xarajatlarini zo'rg'a qoplardi. Keyinchalik Karl aytganidek, pul juda kam edi, lekin xotini buning uchun uni hech qachon qoralamagan. Aksincha, u ko'p narsalardan voz kechgan va doimo erini qo'llab-quvvatlagan. Dastlab muhandislar har qanday dvigatel uchun spirtni yoqilg'i sifatida ishlatishgan. Ammo u detallarni tezda yaroqsiz qilib qo'ygan va yilning sovuq vaqtlarida to'g'ri ta'sir ko'rsatmagan. Birinchi marta benzinni yoqilg'i sifatida ishlatishga qaror qilgan Karl edi. Dvigatelning birinchi ishchi versiyasi 1879 yilda yakunlandi va hatto muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazildi. Shunday qilib, yangi yutuqlar uchun poydevor o'rnatildi. 3,5 yil o'tgach, Karl Benz o'z ustaxonasi va bir nechta patentlangan ixtirolar asosida o'sha paytda Benz & Cie nomi bilan mashhur bo'lgan kompaniyani tashkil qiladi. Buning uchun u kichik velosiped ustaxonasiga sarmoya kiritadigan bir necha aksiyadorlarni jalb qiladi. Aynan shu korxonada Karl Benz benzinli dvigatellarni ommaviy ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishga muvaffaq bo'ladi. Keyingi 3 yil davomida Karl ularni doimo takomillashtirib boradi. 1882 yilda kompaniya oyiga 200 ta dvigatel ishlab chiqarish va sotishga kirishadi. Karlning o'zi esa ishchilari bilan har kuni yonma-yon ishlaydi. Aytgancha, oddiy kunlarning birida qahramonimiz shaharning bir qismidan ikkinchisiga borishga qiynalayotgan suyukli ayoliga o'zi yurar aravachi yasashga qaror qilmaganida, hozirda mashina bo'larmidi yoki yo'qligi noma'lum. Shunday qilib Karl 3 g'ildirakli aravaga velosiped g'ildiraklarini asos qilib, 6 g'ildiraklarga gorizontal tekislikda aylanadigan tutqichli boshqaruv mexanizmini o'rnatdi. 4 taktli benzin dvigatel orqa o'q ustidagi o'rindiq ostiga o'rnatildi. U oddiy velosiped zanjiri bilan orqa o'qqa ulandi. Uni motor wagon deb nomlashdi. Umuman olganda, mashina juda injiq va ishonchsiz edi. Ammo shunga qaramay, bu dunyodagi ilk mashina bo'ldi.
1886 yıl davomida Motor Wagen turli sinovlardan o'tdi. Karl odatdagidek navbatdagi ixtirosini patentladi. Patentda bu mo'jizaning og'irligi taxminan 100 kilogram ekanligi ko'rsatilgan. Mashinaning tezligi soatiga 16 kilometrga yetgan. Yonilg'i bakining hajmi 4,5 litrga teng edi. 1886 yil 3-iyulda nemis gazetalari ko'chalarda Benzning patentlangan Motor Wagen otsiz arabasi paydo bo'lgani haqida butun dunyoni xabardor qildi. Muvaffaqiyatli yaratilgan, eng muhimi o'z ishidan ilhomlangan muhandis dizaynga ma'lum texnik yangilanishlarni kiritib, avtomobil ustida ishlashni davom ettirdi. Yangi modelni ishlab chiqarish va sotish uchun unga atigi 1.5 yil vaqt kerak bo'ldi. Dastlab Karl va uning rafiqasi o'zi yurar aravadan shaxsiy maqsadlarda foydalangan. 1887-yilda Karl avtomobili Parijdagi Butunjahon ko'rgazmasiga yo'l oldi. Ammo aravacha odamlarda qiziqish uyg'otdi deyish qiyin. 1886-yildan 1888-yilgacha bo'lgan 2 yil ichida Benz Germaniyada faqat bitta mashina sotdi. Ammo bir voqea sabab keyinchalik u butun dunyoga tarqaldi. Turmush o'rtog'ining muvaffaqiyatsizliklariga qarab, Karl Benzning rafiqasi bitta oddiy reja yordamida tashabbus ko'rsatishga qaror qildi. Shunday qilib, u eridan so'ramasdan mashinani oldi. O'g'illari Richard va Eugenni o'tirg'izdi hamda Mannheimdan Pforzheimga o'zi tug'ilib o'sgan uyga yo'l oldi. Shu orqali Berta Benzning ilk mashinasida reklama kampaniyasini o'tkazdi. Bu 1888-yil 5-avgustda sodir bo'ldi. Yo'l ancha uzoq, 104 kilometr edi. Ammo u quyosh botishidan oldin o'z uyiga yetib oldi. Yo'lda Berta bir necha marta dorixonalarda to'xtab, benzin sotib oldi. O'sha paytlarda u faqat dorixonalarda tozalash vositasi sifatida sotilardi. Yo'l-yo'lakay yedirilgan tormoz charm kolodkalarini sarroch, egar jabduq ustalarida, uzilgan zanjirni temirchida almashtirdi. To'lib qolgan benzin quvurini soch to'g'nag'ichi bilan tozaladi. O't oldirish tizimining buzilgan izolyatorini ayollar paypog'iga almashtirdi. Ko'tarilishlarda o'g'illari bilan birga qiynalib, mashinani itarishga majbur bo'lgan Berta uyga qaytgach eriga mashina dvigatelini aylanish tezligini o'zgartiradigan moslama bilan jihozlashni maslahat berdi. Aynan shundan keyin Benz dunyodagi birinchi avtomobil uzatmalar qutisini ishlab chiqadi. Ammo hikoyaning o'zi mashina boshqargan dunyodagi ilk sayohatchi ayol hikoyasi nafaqat Germaniyada, balki Yevropada ham tezda ommalashadi va shu bilan yangilikka bo'lgan qiziqishni kuchaytiradi. Bir yil o'tgach, Karl mashinaning takomillashtirilgan versiyasini taqdim etdi. Boshqa nemis muhandislari Gottlieb Daimler va August Maybach tomonidan ishlab chiqilgan 4 g'ildirakli mashina paydo bo'lganini bilgach, u ham shunday mashina yasashga qaror qildi. 1893-yilda Benz 3 ta ot kuchiga ega 4 g'ildirakli Victoria modelini ishlab chiqardi. Mashina soatiga 20 kilometrgacha tezlasha olardi. Bularning barchasi Karlga omad keltirdi. Bir yil ichida 45 ta mashina sotildi. Reklama muhim omil edi. Benz & CE avtomobil kompaniyasi mashinalari 1894-yilda bo'lib o'tgan avtopoygalarda ishtirok etdi. Aynan shu yili Parij gazetasi La Petite Journal bosh muharriri Parij Rouen yo'nalishi bo'ylab birinchi marta avtopoyga o'tkazish tashabbusi bilan chiqdi. Unda eng kamida 3 ta g'ildirak va dvigatelga ega bo'lgan barcha ixtirolar ishtirok etishiga ruxsat berildi. Tashkilotchilar tomonidan 102 ta ariza ro'yxatga olindi. Biroq saralash poygalariga atigi 25 ta mashina yetib keldi. Ular orasida Benzning yangi avtomobil modeli Velo bilan ishtirok etayotgan Emil Roji ham bor edi. Emil 14-chi o'rinni egallagan bo'lsa ham 500 frank miqdoridagi mukofotga loyiq topildi. O'sha paytdan boshlab u ishtirok etgan mashina faqat sport avtomobili hisoblangan. Kompaniya o'sib borgani sari Benz brendining yangi muxlislari tomonidan talab ko'paydi. 1901-yilda dunyo Mercedes 35 PS deb nomlangan yana bir yangi model bilan tanishdi. Ushbu avtomobilning chiqarilishi bilan kompaniya zamonaviy taraqqiyotdan ancha orqada ekanligi ma'lum bo'ldi. Vaziyatni yaxshilash uchun kompaniyaga Marius Barbara ismli fransuz muhandisi taklif qilindi. Aytish mumkinki, dastlab Benz va Marius o'rtasidagi munosabatlar unchalik yaxshi emasdi. Birinchisi ikkinchisining g'oyalariga chidashni istamadi. Ikkinchisi esa o'z navbatida birinchisining har qanday yangiligini rad etardi. Mojaro shu qadar kuchaydiki, Benz hatto fransuzga to'liq kompaniyani ishonib, o'zi uzoqlashishga qaror qildi. Bu harakat bir qator salbiy oqibatlarga olib keldi.
Ma'lum bo'lishicha, Barbara o'z vazifalarini bajara olmagan va o'ziga bildirilgan ishonchni oqlamagan. Keyinchalik Gans Nibel ismli nemis muhandisi kelishi bilan kompaniyaning rivojlanishi asta-sekin o'sib bordi. Uning rahbarligida 200 ot kuchiga ega dvigatelli dunyodagi birinchi va eng mashhur poyga avtomobili Blitzen Benz yaratildi. Urushdan keyingi yillarda ko'plab yangi modellar yaratildi. Ularning aksariyati 20-yillarning o'rtalariga qadar muvaffaqiyatli sotildi. 1926-yilgacha 47555 ta avtomobil ishlab chiqarilgan. Ushbu qatorga Mercedes 35 PS, Mercedes Simplex, Mercedes 40-45 PS, Mercedes 65 PS kabi avtomobillar kiritilgan. Albatta, Birinchi jahon urushi kompaniya tarixida o'z izini qoldirdi. Rivojlanishga valyuta kursining qulashi, shuningdek, avtomobil bozoriga muvaffaqiyatli ishlab chiqaruvchilarning, jumladan Ford Motor Company kabi brendlarning kirib kelishi sezilarli ta'sir ko'rsatdi. Bularning bari Benz kompaniyasini oxiri ko'rinmaydigan turg'unlikka olib keldi. Vaziyatning yechimi oddiy edi. 1926-yil 28-iyunda ikkita raqobatchi firma bitta kompaniyaga birlashdi va yangi konsern yaratildi. Daimler-Benz boshqaruv stoliga Ferdinand Porsche o'tirdi. U vaziyatni o'z qo'liga oldi va barcha ishlab chiqarishni shaxsan nazorat qildi. Uni asta-sekin yangiladi. Uning rahbarligidagi birinchi ishlanma Mercedes 24140 PS modeli bo'ldi. Aytgancha, o'sha paytdan boshlab barcha avtomobillar faqat Mercedes-Benz brendi ostida ishlab chiqarila boshlandi. Porsche kompaniyada bor yo'g'i bir necha yil ishlagan. 1928-yilda Gansga rahbarlik lavozimi topshirilishi o'sha davrning aksar modeliga sezilarli ta'sir ko'rsatmagan. Uning rahbarligida Mannheim 370 va Nürburgring 500 avtomobillari ishlab chiqarildi. Oradan 2 yil o'tib Mercedes-Benz 770W07, shuningdek Mercedes 170 paydo bo'ldi. 1993-yilda yengil avtomobil Mercedes-Benz 200 va Mercedes-Benz 380 sportkari paydo bo'ldi. Nemis muhandisi Max Zeiler 170V va dunyodagi birinchi Mercedes-Benz 260D dizel dvigatelli ommaviy ishlab chiqarilgan yengil avtomobil. Shuningdek, yangi yirik Mercedes-Benz 770W150 kabi modellarni yaratadi. Ikkinchi jahon urushi paytida Daimler-Benz toki 2 haftalik havo bombardimoniga uchraguniga qadar avtomobil ishlab chiqarishni davom ettirdi. Natijada konserndan faqat xarobalar qoldi. 1945-yilda direktorlar kengashi Daimler-Benz endi jismonan mavjud emas degan qarorga keldi. Bu kompaniya endi yo'qligini anglatmaydi. Bu barcha kuchlar mashina ishlab chiqarishga emas, balki yangi zavodlar qurishga qaratilishini anglatadi. 1949-yil may oyida butun ishlab chiqarishni ulkan modernizatsiya qilish amalga oshirildi. Deyarli barcha avtomobillar hali ham eski dizaynda ishlab chiqarilar, bu esa savdo hajmiga sezilarli ta'sir ko'rsatardi. O'zgarishlar uzoq kuttirmadi. 1952-yil yanvar oyida kattalashtirilgan korpusli, allaqachon takomillashtirilgan model paydo bo'ldi. U W191 raqamini oldi. O'rta segmentda o'z o'rnini egallagan W187 avtomobil modeli ham chiqarildi. Aynan shu ikki model tufayli kompaniya keyingi rivojlanish uchun mustahkam poydevor yarata oldi. Hatto G'arbiy Yevropada yetakchi avtomobil ishlab chiqaruvchiga aylandi. Ishlab chiqarish qayta tiklanganidan so'ng, konsern bir qator hashamatli avtomobillarni ishlab chiqarishni boshladi. Birinchi marta bunday mashina 1951-yilda Parij avtosalonida taqdim etilgan. Aynan W186-300 limuzini yirik biznesmenlar, taniqli shaxslar va siyosatchilar orasida katta muvaffaqiyatga erishdi. Oxirgi toifa avtomashinalariga Germaniyaning birinchi federal kansleri Konrad Adenauer sharafiga norasmiy nom berildi. Uning ham xuddi shunday shaxsiy mashinasi bor edi va uni yuqori baholagan. 1954-yilda yangi tormoz barabalari va old oynalar bilan jihozlangan W186-300B seriyasi paydo bo'ldi. Bir yil o'tgach, model avtomatik uzatish qutisi bilan jihozlangan 300C bilan almashtirildi. Kompaniya nafaqat ishonchli, balki arzon texnik vositalarni ishlab chiqarishi bilan ham avtoulov ishqibozlari orasida ijobiy e'tirof etilgan. Bu yangi W120-180 edi va ishlab chiqarish 1960-yillarning boshlarigacha davom etdi.
Ammo eng katta va eng mashhuri 89 ot kuchiga ega dvigatellar o'rnatilgan W180-220A modeli edi. 220 seriyali yirik pantonlarni ishlab chiqarish 1959-yil sentyabrgacha davom etdi. Ularni ishlab chiqarish jarayonida kelajakdagi modellarni yaratish uchun mustahkam baza yaratilgan va allaqachon 1960-yilda Benz'da bitta mashina yig'ish o'rtacha atiga 25 soat davom etgan. Albatta, avtomobillarning poyga seriyasiga ham e'tibor qaratilgan. 1952-yilda Mercedes-Benz W194 poyga modeli SLR'ning ajdodi paydo bo'ldi va o'sha yilgi poygada 2-chi va 4-chi o'rinlarni egalladi. Argentinalik poygachi Juan Manuel Fangio 1954 va 1955-yillarda Formula 1 chempionligini qo'lga kiritgan Mercedes-Benz W196 avtomobili alohida muvaffaqiyat qozondi. O'sha yili Mercedes-Benz W196 ning takomillashtirilgan versiyasi 300 SLR poyga rekordini o'rnatdi. Shu kungacha u hali ham yangilanmagan. Bu vaqtda 50-yillarning eng mashhur avtomobillaridan biri paydo bo'ldi. Mercedes-Benz W198 300 SL. Qizig'i shundaki, ushbu mashinani yaratish g'oyasini tadbirkor Max Hoffman taklif qilgan. Natijada 1954-yilda avtomobillarning 80%dan ortig'i eksport qilingan Qo'shma Shtatlarning deyarli butun elitasi ularni kim ochdi savdolarida aqlga sig'mas summalarga sotib olishgan. Bunga parallel ravishda Daimler-Benz muhandislari yangi avlod transport vositalarini ishlab chiqishdi. Ularning oldiga aniq vazifa qo'yilgan edi: xavfsizlik, qulaylik va klassika. Bu birinchi marta 1959-yilda Frankfurt avtosalonida taqdim etilgan W111 avtomobili. Ushbu modelning shassisi Pantone bilan bir xil edi. Ammo qanotlari butunlay boshqacha ko'rinishda edi. Lekin faralarning vertikalligi tufayli tanasi yanada chiroyli ko'rinardi. Saloni ancha keng, shu bilan birga butun jihozlar paneli va hatto rul g'ildiragi yumshoq material bilan qoplangandi. Qanotlar tarixiga yakuniy nuqta 1961-yilda qo'yilgan. Mercedes-Benz nafaqat pantonlarni, balki qo'lda terilgan 189 Adenauer 300 avtomobillarining ham ishlab chiqarilishini yakunladi. Limuzinning barcha hashamati oddiy sedan va 300 ot kuchiga ega modelda qayta tug'ildi. Ammo shunga qaramay, uzunligi deyarli 6 metr bo'lgan, televizor va pnevmatik suspenziya bilan jihozlangan W100 limuzini Adenauerning haqiqiy vorisi hisoblanadi. 250 ot kuchiga ega 6 va 3 litr hajmli M100 dvigateli ulkan avtomobilni soatiga 205 kilometrgacha tezlashtirishi mumkin edi. Shunday qilib, u Porsche 911 dan keyingi eng tez avtomobilga aylandi. Avtomobil shu qadar mashhurlikka erishdiki, hatto 80-yillargacha ishlab chiqarilgan. 60-chi va 70-chi yillar oralig'ida ko'plab muvaffaqiyatli va mashhur modellar yaratildi. Avtomobil sanoatida yangi davr Germaniyaning g'arbiy Yevropada yangi iqtisodiy kuch sifatida yuksalishi bilan boshlandi. Mercedes-Benz shtatlarda o'z mavqeini egallab, nemis avtomobilsozlik sanoatida yetakchi ekanligini isbotladi. Modellarning aksariyati chet elga eksport qilindi. U yerda ular faqat eng yuqori darajani namoyish etardilar. Qanotlar bilan bog'liq moda asta-sekin yo'qolib, uning o'rnini yanada hashamatli ko'rinishga yo'naltirilgan modellar egalladi. Ilk shunday mashina SL Pagoda bo'ldi. 1970-yillarning boshlarida Mercedes-Benz avtomobillarni tasniflashning yangi tizimini qabul qildi. Bu yerda W ga P Roadster, S Coupe, C Universal va V uzun bazani anglatuvchi harflar qo'shildi. Yangi SLR 108, 107 o'rnini egalladi va S sinfining yangi avlodi W116, 108 modelini almashtirdi. 1979-yilda W126 modeli dunyoga taqdim etildi va bir zumda boshqa barcha modellarni bir qadam ortda qoldirdi. Yangi mashina inqilobiy dizaynga ega edi. Mashhur italyan dizayneri Bruno Sacco tufayli birinchi marta aerodinamikaga e'tibor qaratildi. Shunchaki tasavvur qilib ko'ring. Hammasi bo'lib 840 mingga yaqin avtomobil ishlab chiqarilgan. Bu rekord hozirgacha hech bir model tomonidan yangilanmagan. Shuningdek, ishlab chiqarish muddati 12 yilgacha bo'lgan rekord ham. Ehtimol ko'pchilik juda mashhur Gelandewagen qanday paydo bo'lganini eshitishga qiziqar. Ushbu model birinchi marta Eron shayxi
Muhammad Rizo Pahlaviyning buyurtmasi asosida yaratilgan. Ammo 1977-yilda Erondagi inqilob barchasini o'zgartirib yubordi. Shayx o'rnini yo'qotdi. Natijada mashinani sotib ola olmadi. Keyin Daimler-Benz harbiy avtomashinani fuqarolik SUV-ga aylantirdi. U o'zining yo'l tanlamaslik qobiliyati va ishonchlilik bilan mashhur bo'ldi. Parallel ravishda 4 ta versiyada taqdim qilingan W201-190, W124 kabi modellar ishlab chiqarildi. 1989-yilda Mercedes-Benz P129 paydo bo'ldi va Gelandewagen modeli ham yangilandi. Modellar W461 va W463 raqamlari bilan ro'yxatga olindi. Ikkinchisini ishlab chiqarish bugungi kungacha davom etmoqda. 1993-yilda avtomobillarning nominal tizimida tub o'zgarishlar yuz berdi. Asosan dvigatel hajmiga, shu jumladan bir yoki ikkita modelga asoslangan tasnif o'zini butunlay tugatdi. Shunday qilib, avtomashinalar sinfi umuman boshqacha ko'rinish kasb etdi. Sport Elita yengil vazilli Sport SL klassi, Gelandewagen yo'l tanlamasi G-klassga aylandi. Harflar dvigatel turiga ham tegishli bo'ldi. 1995-yilda Mercedes yangi E-klass W210 ni namoyish etdi. Bu avtomobil tejamkorligi va dizayni bilan boshqalardan ajralib turardi. 1999-yilda Mercedes uchun yana bir tarixiy voqea yuz berdi. U AMG Tuning kompaniyasini sotib oladi. Mercedes 10 yillikni SL sinfiga ega ikkita yangi avtomobil W220 va S215 modellarini chiqarish bilan yakunlaydi. 1990-yillarning so'nggi yangiligi yangi S-Class W203 edi. Aytish joizki, 10 yil ichida Mercedes-Benz o'z modellarini 2 barobarga ko'paytirdi. 2000-yillardagi brend tarixi 5,5 litrli V8 dvigatel, deyarli 500 ot kuchiga ega super monstrga ega SL55 AMG kabi ma'lum va mashhur modellar bilan boshlanadi. W211, W209 va boshqa ko'plab modellar ham yangilandi. 2005-yilda W221 va C216 rusumli va CL sinfidagi avtomobillarning yangi modellarini chiqarish yo'lga qo'yildi. Bu modellar o'zining retro uslubi, keng g'ildirak arkalari va katta salonlari bilan avvalgilardan ajralib turardi. Yangilanish navbati C sinfiga keldi. Birinchi model yangi W204 bo'ldi. 2000-yillarning ikkinchi yarmida kompaniya CUV-larning ikkita yangi sinfini taqdim etdi. Birinchi GL sinf va X164 CUV modeli M sinf W164 ning kengaytirilgan versiyasidir. Undan keyin C204 asosida ishlab chiqilgan o'rta o'lchamli GLK X204 CUV paydo bo'ldi. 2008-yilda Mercedes brendining tarixi yangi muhim bosqichga ko'tarildi. Kompaniya zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda yuk mashinalarini ishlab chiqarish bo'yicha yetakchi sifatida tan olindi. Misol uchun, Mercedes Actros o'z tizimi haqida ma'lumot to'playdigan aqlli boshqaruv moslama bilan jihozlangan. Shuningdek, kabina yumshoq havo suspenziyasi va rulni qulay sozlash bilan qayta jihozlangan. Mercedes 10 yillikni 2009-yil boshida yangi E-Class W212 sotuvga chiqarilishi bilan yakunladi. Mercedes-Benz avtomobillari talabchan mijozlar orasida mashhur. Shu sababli ko'plab kompaniyalar ushbu markadagi avtomobillarni sozlash va qayta jihozlash bilan shug'ullanadilar. Eng mashhur firmalar orasida quyidagilar mavjud. AMG kompaniyaning rasmiy tuning bo'linmasi. Brabus nemis tuning studiyasi. Lorenzer avtomobillar ko'rinishini o'zgartirishga ixtisoslashgan nemis studiyasi. Kleman tuning atelye. 2015-yil oxiriga kelib brend kamida 35 milliard dollarga baholangan va avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniyalar orasida Toyota'dan keyin ikkinchi hamda dunyodagi barcha brendlar orasida 10-chi o'rinni egallagan. Endi ushbu afsonaviy kompaniyaga tegishli qiziqarli faktlar haqida qisqacha. Shunday qilib, Mercedes avtomobili o'z nomini boshqaruvdagi sheriklardan biri Emil Yelinikning qizi Mercedes Yelinik nomidan olgan. Ammo ko'pchilik o'ylaganidek u Karl Benzning qizi bo'lmagan. Kompaniya logotipidagi 3 qirrali yulduz quruqlik, havo va suv dvigatellarini anglatadi hamda dafna novdasi bilan o'ralgan. Bundan tashqari, Mercedes bir qator sabablarga ko'ra an'analarni qadrlaydi. Birinchisi, albatta maqom va qulaylik. Mercedes o'zining ishonchliligini eng ekstremal sharoitlarda isbotlagan. Masalan,
1998-yilda Gruziya prezidenti Mercedes S600 mashinasida o'qqa tutilgan. Ammo davlat rahbari sog' salomat qolgan. Garchi Mercedes bir nechta pulemyotlardan o'qqa tutilgan va hatto granatomyotdan otilgan bo'lsa-da, dunyoga mashhur tadbirkor Steve Jobs faqat Mercedes avtomobillarini sotib olib, ularni davlat raqamisiz boshqargan. Kaliforniya shtati qonunlari bunga ruxsat beradi, lekin faqat sotib olingan kundan boshlab 1-6 oy ichida. Jobs bundan foydalangan va 6 oy o'tgach mashinani salonga qaytarib berib, yangisini sotib olardi. Yana bir qiziq fakt shundaki, 10 yildan ortiq vaqt davomida Mercedes AMG shiori bitta dvigatel, bitta inson bo'lgan. Bu shuni anglatadiki, zavodda yig'ilgan har bir dvigatel uchun bitta mutaxassis javobgar bo'lib, yig'ilgan mexanizmning holatini tekshiradi va hujjatlarga o'z imzosini qo'yadi. Shu orqali uning sifati uchun to'liq javobgarlikni zimmasiga oladi. Bundan tashqari, Mercedes-Benz 770 yoki uni katta Mercedes deb ham atashadi. Avtomobil sanoatining eng yuqori martabali vakili hisoblanadi. Ushbu mashina egalari orasida Adolf Gitler, German Gering, Rim papasi, imperator Hirohito va boshqalar bo'lgan. Kompaniya Rossiya imperiyasiga ilk avtomobillarni yetkazib bergani haqida afsonalar ham bor. Bu haqda ma'lumot 1912-yilda Odessa avtomobil jamiyatining ma'lumotnomasida nashr etilgan. Karl Benzning o'ziga kelsak, u hayotining so'nggi yillarida nafaqaga chiqdi va jahon avtomobil sozlik sanoatining asoschisi sifatida benuqson obro'ga ega bo'ldi. U 1929-yil 4-aprelda Ladenburgda o'pka yallig'lanishidan vafot etgan. O'sha paytda Karl 85 yoshda edi. Berta Benz eridan uzoqroq umr ko'rdi va 1944-yil 5-mayda vafot etdi. 1929-yilda Karl Benz vafot etganida yer yuzida allaqachon 30 million mashina bor edi. Bugungi kunda esa 500 milliondan ortiq yengil avtomobillar mavjud. Mercedes ommaviy avtomobilga aylanmadi. Har yili bozorda uchburchak yulduzli millionta yangi mashina paydo bo'ladi. Ammo kompaniya hech qachon ommaviy savdolarni istamagan. Mercedesning obro'si ayniqsa 20-asr oxirida Amerika Qo'shma Shtatlaridagi o'z mavqeini mustahkamlamoqchi bo'lgan Daimler-Benz Amerikaning Chrysler konserni bilan birlashganda yaqqol namoyon bo'ldi. Birlashish paytida avtomobil nomidagi Benz familiyasi o'chirildi va bu juda achinarli. Afsonaviy Mercedes nomida ixtirochi Karl Benz nomi butunlay g'oyib bo'ldi. Ammo boshqa tomondan Karl Benz ismi insoniyat tarixida o'chmaydi va hech qachon yo'qolmaydi. Odamlar har doim mashinani kim va qanday ixtiro qilganini bilishga qiziqishadi. Javob esa har doim bitta. Avtomobilni Karl Benz ixtiro qilgan. Umuman olganda, Karl Benz mehnatining samarasini ko'rgan, hayoti davomida e'tirof etilgan, vafotidan keyin ham unutilmagan muhandis va ixtirochi sifatida baxtli hayot kechirgan. Do'stlar, siz ushbu brendning qaysi modelini yoqtirasiz? Bugungi hikoyamizda nimanidir unutdikmi yoki noto'g'ri talqin qildikmi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldirishni unutmang. Ekspert Mediaga obuna bo'ling va videolarimizga like bosing. Buguncha hammasi shu. Video sizga yoqdi degan umiddamiz. Ko'rishguncha do'stlar.